Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videoni davomi bor, o'tkazib yubormaslik uchun like, подписка tugmasini bosib qo'ying. To'xta. Bizlar hech kimni вот mana bu yerda, mana shu решётка ostida taniymiz. Тусовка kelgan odammiz adi. Mana bu ikkitasi bizlarni sikmoqchi bo'lib ketyapti qilgani. Nimaga bu hayotda yaxshi yashaydigan odamlar doim prokuratura odamlariga sikilishi kerak? Nimaga? Nimaga? Гандон. Hozir qo'yaman. Bo'lgan olib kelmaydi. Mana to'xta. Ossamon og'zingga sichaman, qanaqa emassan. Qo'yib нахуй. Mana ikkita гандон mani sikmoqchi bo'lyapti. Man bilan bermayman. Qo'yib. Qo'ysan taniyman. Ikkita гандон, ikkita kasalmand, to'g'rimi? Ikkita kasalmand. Hey! Kasalmand! Ikkita kasalmand! Yo'q,